Assalamu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Azizlar, bugun millatni, o'zbek xalqini ilmi, urfoni, ma'rifati uchun katta bir ishlarni amalga oshirib turgan islom o'z qoshidagi muslima, muslimat deb atalgan bir oliygoh deb aytsam bo'ladi. Bir o'quv markazi deb aytsam bo'ladi. Chiroyli bir holatda ayollarimizni, qizlarimizni, yurtni onalarini tarbiyalariga, ilmlariga, ma'rifatlariga sababchi bo'lib turgan katta bir jamoani 10 yillik hayotlari, 10 yillik ish faoliyatlari bilan tabriklayman va bularga kelajakda kuch-quvvat tilaymanki, bu yerda ishlayotgan farzandlarimiz, qizlarimiz, yigitlarimiz hamisha salomat bo'lsin va mana shu ilmi urfonni tarqatishda Qur'on bizning ilohiy programmamiz bo'lmish, Qur'on va hadislar qadriyatlarimiz, milliy qadriyatlarimiz asosida xalqimizni, ayollarni asosan tarbiyalashga harakat qilib turishibdi. Bu ishlarga omad tilayman, sog' salomat bo'lsin. Albatta, agar erkak kishi ilmli bo'lsa, butun oila ilmli bo'ladi. Agar ayol ilmli bo'lsa, millat ilmli bo'ladi degan bir dono gap bor. Ayollarimizga shu bugungi kunda ilmli bo'lishlari nihoyatda zarur bo'lib turibdi. Ilmli bo'lishlari nihoyatda kerak bo'lib turibdi, chunki ular albatta buyuk ishni amalga oshirishadi. Millatni, kelajagimizni tarbiyasi bilan shug'ullanishadi. Albatta, mana shu ishda ayollarimiz ilmli bo'lishlari kerak. Mana shu ishlarda Muslimat o'z bu ishlari albatta chiroyli bir tarzda bundan keyin ham davom etadi deb o'ylayman. Va ularga eng yaxshi tilaklarimni tilab qolaman. Sog'-salomat bo'lsin. Ularni qilayotgan ishlari mana kuzatib turibmiz, nihoyatda go'zal, chiroyli bir tarzda davom etyapti. Va mana shu ishlarida omad tilayman, salomat bo'lsin. Yurtimizda inson ma'naviyati uchun juda katta bir harakatlar, yurtboshimiz tomonidan katta bir harakatlar bo'lyapti. Televizor, radio orqali go'zal chiroyli chiqishlar bo'lyapti. Hammasida millatimiz ma'rifatli bo'lsin, ilmli bo'lsin. Chunki bu yurtdan juda katta olimlar, aziz avliyolar chiqqan. Bu yurtda farzandlari ham mana shunday bo'lishi kerak. Bizning farzandlarimiz adashishga haqlari yo'q, chunki chiroyli olimlar yashab o'tgan yurtda yashab turibmiz. Albatta, bizning farzandlarimiz ham ilmli bo'lishlari kerak. Ma'naviyatimizni chiroyli qilishimiz, qalbimizni poklashimiz, ruhimizni tiklash uchun barcha imkoniyatlar bor. Ayniqsa Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusufning asarlari hammalarimiz xonadonlarimizda turibdi. Albatta, bu asarlardan o'qib, amal qilib, boshqalarga ham o'rgatish hammalarimizga nasib etsin.